Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam toqqa chekinganlarida Rasulullohning yuzlaridan qon oqyapti. Qonni kim artyapti? Bilasizmi? Fatima onamiz qizlari ko'zlarida yoshlari bilan o'z qavmini yakka yagona Allohga ibodat qilinglar degani uchungina o'z nabiysini, payg'ambarini yuzini qonga belagan qavm qanday qilib najot topsin ya Rasululloh deb yuzlaridagi qonlarni suv bilan yuvaman, lekin qon to'xtamayapti. Lekin otamni og'ziga qarasa pichirlayotdi. Allohim, qavmim tushunmayapti, ularni gunohini mag'firat qilgin, ularga balo yubormagin deb turardi ekan. Rasulullohning oxiri qonini to'xtata olmaganligimdan deydi, xurmoning bo'zini olib turib, bo'zni qizdirib turib yuziga bostirganimdan keyin to'xtadi deydi. Dubulg'a temir kirgan. Hazrati Abu Bakr chiqaraman deyotganda Abu Ubayda yetib keladi. Ya Abu Bakr, Alloh uchun menga ber, men shuni tortib chiqaray deganlarida Abu Ubaydaga berar ekan. Abu Ubayda Rasulullohning qo'llarim bilan tortsam yuziga aziyat beraman deb temir botib turgan tishim bilan shunday qattiq tishlab bir sug'urishda chiqarib yubordim, tishim sinib ketdi deydi. Ikkinchi tarafini ishlab turib tortganda ikkinchisini tishim sinib ketdi deb aytadi. Malik ibn Sinon Rasulullohning yuzidagi qonlarni ko'rib bardosh bera olmay Rasulullohning yuzidagi qonlarni artib yutib yuborar ekan. Malik bin Sinon Abu Said al-Xudriy sahobaning otasi bo'ladi. Ey Malik, qonimni tupuring deganlarda, qandoq qilib sizni qoningizni ya Rasululloh yerga tupuraman deganlarda, kimning qoniga qonim aralashsa, jahannam olovi u jasadni yoqmaydi deb aytgan ekan. Jahannam azobi uni azoblamaydi deb aytgan ekan. Mana shu jangda bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sahoba ikromlar toqqa chekinib himoya qilishadi. Sahoba ikromlar mana shu jangda 70 tasi shahid bo'ladi. Keyin Abu Sufyonlar oxir nihoyat biz g'olib bo'ldik deydi. Biz g'olib bo'ldik, endi teng bo'ldik, Badrdagi bilan teng bo'ldik deganlarida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazrati Umarga tog'da turib gapiring, javob bering ey Umar deydi. Hazrati Umar turar ekanda, ey Abu Sufyon, biz teng bo'lmadik deydi. Biz teng bo'lmadik. Sizin senlardagi o'lganlar jahannamga, bizdagi o'lganlar jannatga tushadi deydi ekan. Teng emasmiz biz deydi ekan. Shunda ey Umar, Muhammad tirikmi deganda Payg'ambarimizga Hazrati Umar qaraganda javob bering deganda, vallohi payg'ambarim tirik deb aytar ekan. Keyin Abu Sufyon jangchilarni olib ortga qarab ketadi. Payg'ambarimiz Hazrati Aliga aytadi, boring deydi. Agar ular deydi, tuyalariga mingan otlarini yetaklab ketayotgan bo'lsa, ular Madina Makkaga qarab yo'l olgan bo'ladi. Agar yo'q, tuyalarni yetaklab otga mingan bo'lsalar, ular Madinaga hujum qilmoqchi bo'ladilar. Agar ular Madinaga hujum qilaman desa, u yerda yosh bolalar, ayollar bor. Vallohi ularni tinch qo'ymayman degan ekan. Payg'ambar shijoatlanib ketgan ekan. Keyin Hazrati Ali qarab kelsa, ular tuyasiga mingan otni yetaklab ketyapti deganda, undan Makkaga ketishdi bular deydi. Rasululloh tushib sahoba ikromlarni birma-bir istaydi. Hanzala bin Abu Omirdan xabar olib kelinglar deydi. Hanzala bin Abu Omirni istashsa, yosh yigit bo'ladi, endi uylangan bo'ladi. Rasulullohga bir xabar kelganki, so'rattiryapti, uni qaranglar, tiriklardami, o'liklardami? Sahobalar qarasa, ya Rasululloh shahid bo'pti u yosh yigit deydi. Qanday holatda topdinglar desa, usti boshi ho'l deydi. U jangga.